maktablarni va ularning iqtidorli o'quvchilarini taqdirlash tadbiriga xush kelibsiz. Diqqatning O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi Respublika bosqichida 3-chi o'rin sohibi. Toshkent viloyati Olmaliq shahridagi 5-chi maktab jamoasi 300 million so'm Prezident sovrini bilan taqdirlanadi. Marhamat. Eng yaxshi maktab tanlovi Respublika bosqichida 1-chi o'rin Tashkent shahri, Kumusobod tumani 97-chi maktab g'olibsiz. Finally is this competition and we are really great because we have taken the third place. It's really great for us. The next year we'll take the first place. I'm sure about it. More interested in English language, it really developed from a very young age. I started reading books in English, watching movies in English. I'm very thankful for this opportunity that I've been given. Aynan nima? Avgust oyida sinov bo'lishi bizga yetishdi va biz bolalarni yozgi ta'tilga qo'yib yubormadik. Ular bilan tinimsiz ishladik. Har kuni ularni maktabga chaqirdik, ular bilan ishladik, ular bilan o'qituvchilar maktabda 20 nafar ingliz tili o'qituvchimiz bor. Bo'lishib oldik. Kimdir reading, kimdir speaking, kimdir writing, kimdir listening bo'yicha ishladi. Ko'p uzoq ishladik va mana xudoga shukr, bugun shuni mevasini ko'rdik. Juda ham xursandmiz, juda ham baxtlimiz. Mana 1-chi o'rinni qo'lga kiritdik. We'll be right back.